Mamlakatimizda shunday bir hudud borki, yaratgan u zaminni shifobaxsh suvlar, serhosil tuproq, son sanoqsiz yer osti boyliklariyu tengsiz tabiat go'zalligi bilan inom etgan. Zomin suv bo'yida bunyod bo'lgan bu maskan tog'lar mamlakati, Qo'qno va Navqiron zomindir. Zomin. Bu tuman 1926-yil 29-sentabrda tashkil topgan. Biroq uzoq o'tmishga nazar solsak, uning yoshi anchayin ulug'ligiga guvoh bo'lamiz. 3000 yildan oshgan bu Qo'qno kent So'g'd bilan Chochni, Yetsu, Xo'jand, Farg'ona, Xitoy kabi qadimiy o'lkalarni gavjum xalqaro karvon yo'llari bilan birlashtirgan. İki daryo birlashishi natijasida tashkil topgan Zomin suv mana necha ming yillardan buyon marjlanib oqadi. Qish kunlarida goh kichrayib, bahor-yoz oylarida esa to'lib toshgan bu azim suvlar ilk makonlarning tashkil topishiga sabab bo'lgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Qadimda Zomin deganda butun Ustrushona hududi nazarda tutilardi. Arxeologik manbalarda Zomin suv bo'yida barpo etilgan Zomin shahrining yoshi 2200 yil deb yozib qoldirilgan. Ammo arxeologlar bu azim tog'lar bag'rida insonlar bronza davrida ham yashashganini isbotlashgan. Nodan biz mana shu toshbuloqqa chiqib urishdi. Sipani bir yuqori joyda turibmiz, toshbuloqqa deyarli yetib keldik-a. Albatta. Qarang, shuncha tog'ning tepasiga chiqib, deyarli cho'qqisiga chiqqanda mana shunday bir tekislik. Nima uchun o'zi nomi Sipa, mana shu pastekislikdan bog'liqmi? Albatta, albatta. Bu qadimdan mana shu aytishimiz mumkinki, mana shu tekislik zonalarini, albatta tog'ning eng yuqori qismidagi tekislik zonalari bu albatta plato tekislik zonasi deb atalgan, plato sufa deb atashgan. Mana shu hududlarda demakki biz qadimiy karvon yo'llarida ham aytishimiz mumkinki, mana shunday davrlarda karvon yo'llarida o'tirib insonlar to'xtab, karvonlar to'xtab, albatta dam olib ketadigan zonalar tashkil qilingan. Hududlarda. Mana shu hududlarda albatta mana shunday sufa shaklarini tashkil qilib ketishgan. Mana shunday tog'larning bag'rida ham mana shu 5-10 kilometrlik masofada tog'larning yuqori qismida tabiatning ajoyib ko'rinish joylarida mana shunday tekislik zonalarini tashkil qilib ketganligi uchun tog'dan chiqib, mana shu past tekislik bir muddat dam olib, yana pastga qarab yo'l olish. Albatta, mana shunday yo'nalishda mana qo'shni Tojikiston hududlariga o'tib ketishda, Buyuk karvon yo'lida o'tib ketishda mana shunday kichik bir dam olish zonalari qurilishgan. Demak, tog'ning ustki qismida tekis zona joylashganligi sababli mana shu sufa nomini olgan. Tekislik sufa. Sufa tekislik nomi. Sufa mana hozir mana shu sufa nechinchi bir asrlarga tegishli? Bu juda qadimgi emas menimcha. Juda qadimgi emas, bular o'tgan asrlarda tashkil etilgan, bu barpo etilgan, bundan avval ham bo'lishgan. Asosiy joylari bo'lishgan, mana shunday tekislik zonalarida buni qayta rekonstruksiya qilib va holatda yaxshilab qo'yilishgan. Endi qarang, toshbuloq aynan mana shu makonda joylashgan. Qancha qoldi deyarli hozir yurib borish? Deyarli 2 km masofamiz qoldi. Albatta mana shu hududga boramiz va u tekislik hudud bo'lganligi uchun juda katta arxeologlar ham bir qancha izlanishlar olib bordi. U qadimiy shahar hisoblangan. Eng go'zal maskanimizdan biri bo'lgan bu mana shu toshbuloq tekislik hududiga albatta keldik. Ehtiyot bo'lib yurasiz, faqatgina muz atrofi, muzning ustida yuribmiz. Albatta mana shunday sovuqli, qorli kunlarda mana shu toshbuloq tekisligi biz bilamizki, mana shu qadimlardan shu tekislik zonasi bo'lgan va bu tekislik zonasida inson yashashi uchun qulay sharoit bo'lgan. Va aynan insonlar o'ziga qulaylik yaratish maqsadida o'sha suvning bo'ylariga va suvning buloqning bosh qismlariga joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shunday tabiatning go'zal manzarasi hududlarda albatta atrofni ham ko'rsangiz, bular sharoit yaratish uchun o'zlariga mana shu archalar ham kesib, mana shu ishlatib yuborishgan ehtiyoji uchun ajoyib tekislik zonasi qolib ketgan, manzara qolib ketgan desak bo'ladi.
asosan 10-12 asrda hayot gavjum bo'lganda, o'sha davrda ishlatilgan archarlar, daraxtzorlar haligacha unib chiqmaydi. Albatta, unib chiqmaydi. Mana shu archalarning ham o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, mana shu Turkiston archasi, Zarafshon archasi yoki yarim sharsimon archalarning o'sishi yillik 5 santimetrdan 7 santimetrgacha o'sadi xolos. Shuning uchun bu joylarda archaning tiklanish jarayonlari juda sekinlik bilan. Boringki ana 300 yoki 400 yildan keyin yana davom etib, yana o'sha archalar har joylardan chiqmoqda, hozir urug'laridan chiqmoqda. Bu narsa yana rivoj olib ketishi mumkindir. Lekin hozirgi vaqtda esa mana shu Turkiston va Zarafshon archalari bu hududlar tarixiy shahar bo'lib qoldi. Bu tarixiy shaharligi mana shundaki, insoniyatning qoldiqlari topildi bu hududda. Bugungi kunda qish mavsumi qor bilan qoplangan bo'lsa-da, bari bahor yoz oylarida arxeologik qazishma ishlari olib borilganda, shaharning qaysidir qismini qoldiq joylarini ko'rish mumkin. Jizzax viloyatini o'sha Zomin va Baxmal tumanlari hududida o'rnashgan yuqori qismi Molguzar tizmasi va G'arbiy Turkiston tizmasini qismlari aslida arxeologik jihatdan ham noyob sanaladi. Agar pastekislik qismlarida ipak yo'liga tortilgan yirik qishloq va shahar makonlarining mavjud bo'lganligi haqida yozma manbalar bergan bo'lsa, qadimdan karvonlar o'tgan yirik markazlar, o'sha Jizzax shahrini o'zi, Zomin shahrini o'zini o'rnidagi qadimgi qala va shahar xarobalari tog'li qismi haqida ma'lumotimiz yetarli emas. Nimaga? Chunki sobiq davrlarda arxeologlar O'zbekiston hududini tadqiq etganda asosan dehqonchilik vohalarining tarixi, shaharsozlik tarixi, hunarmandchilik tarixi degan ilmiy savollarni o'rtaga tashlab, shularning yechimiga qaratilgan izlanishlar olib borishgan. Biroq respublikamiz hududining faqat 10%gina dehqonchilik madaniyatiga tortilgan hududlar bo'lib, uni 90%i aslida tog'li hudud, cho'lli, dashtli hududlarga kiradi. O'sha 90%lik yirik hududimizda qadimdan bugungacha hayot qanday kechgani, uzluksizmi, boshqacha to'xtashlar bilanmi, rivojlanish qanday yo'sinda tus olgani haqida ma'lumot yetarli emas. Shuni ko'zda tutgan holda so'nggi 10 yilda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi hamda Samarqand Arxeologiya Instituti xodimlari Jizzax viloyatining tog'li hududlarida arxeologik izlanishlar olib borishdi. Bu yerda 2011-yilda dengiz sathidan 2000 metr yuksaklikda, ya'ni u tog' tepasida bir shahar qoldig'i aniqlandi, uni yonida boshqa insonlar yashagan makonlar qoldiqlari aniqlandi. Zomin tog'larida dehqonchilik qilishni imkoniyati bo'lmagan. Shuning uchun qadimgi aholi asosan chorvachilik bilan shug'ullanib kun kechirgan. Olimlar tadqiqot ishlarini olib borishganda ko'chmanchi chorvadorlarga tegishli bo'lgan turar joylar, qo'ralar, vaqtinchalik qishloqlar qoldiqlarini topishdi. Zomin hududida tashkil etilgan xalqaro ekspeditsiya so'nggi 10 yil davomida 50 dan ortiq yangi arxeologik obyektlarni ro'yxatga olishga sabab bo'ldi. Bu yerda so'nggi 10 yildan beri faoliyat ko'rsatayotgan hamkorlik guruhining biri bu O'zbekiston AQSh arxeologik ekspeditsiyasi. AQShlik hamkorlarimiz St. Louis shahridagi, ya'ni Missouri shtatidagi Washington universitetidan kelishadi bizga. Har yili bu yerda tadqiqot olib boriladi. Bu ekspeditsiya aslida
ko'p tarmoqli ekspeditsiya sanaladi. Nomi arxeologik bo'lgani bilan bu ekspeditsiyada geologlar, tuproqshunoslar, geofiziklar, paleobotaniklar, paleozoologlar, jismoniy antropologlar kabi mutaxassislar jalb qilingan. Bu arxeologik yodgorliklar ichida o'ziga tortadigani, o'ziga diqqat tortadigan eng yirik yodgorligi bu Toshbuloq shahar xarobasi deyiladi. Toshbuloq shahar xarobasi shu bir tomondan Zomin suv soyining, ikkinchi tomondan Sangzor daryosining boshlang'ich nuqtasida turadi. Tog'ning eng yuqori qismida, keng platoda mana shu tekislikda qadimgi shaharcha Toshbuloq joylashgan edi. 10-12 asrlarda bu yer bir gavjum joy bo'lgan, odamlar zich bo'lib yashashgan. So'nggi 10 yillarda arxeologlarimiz bu yerda geofizik tadqiqotlarni olib borishdi. Geofizik tadqiqotlar deganda yer osti asosan qazilmaydi, yangi zamonaviy texnikalar ila mana shu joyning tarixiy topografiyasi, maydoni, kengligi aniqlandi. Toshbuloq geofizik tadqiqotlar orqali o'rganilganda qadimgi shaharning Rabot va Shahriston qismlari aniqlangan. Asrlar davomida bu hududda aholi zichlasha boshladi. Qoraxoniylar davriga kelib, ya'ni 10-11 asrlarda Toshbuloq katta shaharga aylandi. Hunarmandlari ko'paydi. Bu yerda qazishmalar olib borilganda mana shu ustaxonalarning qoldiqlari, hukmdorning saroyini bir qismi ochilgan. Qazishmalar natijasida bu natijalar arxeologik izlanishlarda qo'lga kiritilgan yangi artefaktlar, topilmalar eng zamonaviy ilmiy yondashuvlar yordamida o'rganilib bu yerda masalan paleobotanik tadqiqotlar o'tkazilgan. Paleobotanik tadqiqotlar shu yodgorlikda qazishmalar jarayonida qo'lga kiritilgan qadimgi o'sha odamlar foydalangan, ishlatgan o'simlik urug'larini topishdan iborat. Uni topgandan keyin mikroskoplar ostida ko'rib tahlil qilishdan iborat va ko'rilgandan keyin rasmlari olingandan keyin ularni solishtirgan holda qaysi o'simlik turiga tegishliligi aniqlangan. Tog'ning yuqori qismida joylashgan Toshbuloq shahar xarobalaridan bu hududda o'smaydigan, ya'ni olma, o'rik, uzum urug'lari topilgan. Arxeologlar bu urug'larni past tekislikdagi dehqonchilik bog'alaridan keltirilganini aytishmoqda. Bundan tog' tepasida yashovchi ko'chmanchi aholining 60-70 km uzoqlikdagi dehqonchilik madaniyatiga mansub bo'lgan guruhlar bilan aloqalari borligi, o'zaro mahsulot ayira boshlaganini bilish mumkin. Eng muhim tadqiqotlardan biri bu bioarxeologik tadqiqotlar deyiladi. U ham mana shu Toshbuloq shahar xarobasida arxeologik qazishmalarda qo'lga kiritilgan inson qoldiqlari, inson suyaklaridan kelib chiqadigan tadqiqotlar, bular bioarxeologik yoki jismoniy antropologik tadqiqotlar deymiz. Bu tadqiqotlar natijasida o'sha Toshbuloq shaharini yonida topilgan yirik qabristonda, o'sha davrdagi qabristonda ochib o'rganilgan inson suyaklari, bu ularning demografik tahlili qilindi. Olimlar Toshbuloq qabristonini ochib o'rganishganda bu yerda nafaqat erkaklar, balki ayollar, hatto chaqaloqlarning jasadini topishgan. Nima uchun faqat erkaklar jasadi topilishi mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Odatda qadimda tog'larning shu yuqori qismida metal topish uchun uni eritib, unga ishlov berish uchun erkaklar bu yerda ishlashganda, qishloqlarni esa past tekisliklarda amalga oshirishgan. Lekin Toshbuloqdan topilgan topilmalarga qaraganda, bu yer haqiqiy shahriston bo'lganini, odamlar bu yerda oila bo'lib yashashganini ko'rish mumkin. Shaharchaning aholisi bu yerda muqim yashaganligini, mavsumiy kelib ketmaganligini, faqat erkaklardan iborat kon shaharchasi bo'lmaganligini, bu yerda
o'sha to'laqonli oddiy shaharcha yoki yirik qishloq desek ham bo'ladi. Oilaviy jamoalar yashagan bir shaharcha bo'lganligini aniqladik. Ya'ni bu aslida qiziqarli yangi ma'lumot, yozma manbalarda uchramaydi, bizni O'zbekiston tarixshunosligimizda hali mavjud bo'lmagan ma'lumot. Qoraxoniylarning ilk davrlariga tegishli bu yerda tog'li hududda o'sha davrda ko'chmanchilar tomonidan shakllantirilgan, yaratilgan ilk shaharga o'xshash makonlardan biri bo'lib chiqyapti. 8-asrga qadar zominning eng yuqori qismida joylashgan Toshbuloq shahri aholisi turli dinlarga e'tiqod qilgan. Odamlar olovga, quyoshga sig'inishgan. Totemistik qarashlar, tangrichilik dini mavjud bo'lib, otashparastlik ibodatxonalari ham topilgan. Zomin hududida o'ziga xos diniy e'tiqodlar shakllanganini topilmalardan ham ko'rishimiz mumkin. Turli dinlar bilan bog'liq bo'lgan udumlar 7-asr oxiri, 8-asr boshlariga qadar davom etgan. Bu yodgorlikda İslom'da birinchi boshlanish davri bilan boshlanadi. Faqat yirik shaharlarimizdan ko'ra bu yerda İslomiyat nimagadir ertaroq yoyilganligi ko'rilyapti. Aslida biz buni teskarisini tasavvur qilardik. İslom dini Arab qo'shinlari bilan birga oldin yirik shaharlarda yoyilgan, undan keyin chekka qismlarga yoyilgan deb tushunardik, deb o'ylardik, tasavvur qilardik, lekin teskarisi bo'lib chiqdi. Buni sababi ana shu qo'zg'alon ko'targan guruhlar bostirilgandan keyin hammasi yirik shaharlarga qochalmas ekan, yirik shaharlarda ularda yana o'sha xalifalikka bo'ysungan garnizonlar, askarlar, qo'shinlar kutib turar edi. Bular shuning uchun chetlarga qochgan. Chetlar bu dasht, tog', cho'llar. Milloddan avvalgi 2-asrning oxirida Ustrushonadan Xo'jand va Farg'onaning qadimiy karvon yo'llari o'tar edi. Tabiiyki, bu savdo karvonlari zomindan ham o'tgan. Milloddiy 1000 yilda bu karvonlar serqatnovlashadi. Nemis olimi Rixgoven nom qo'ygan Buyuk ipak yo'li ana o'sha davrda jonlanadi. Ko'xna zomin esa qadimgi Choch va Farg'onani So'g'd bilan, Movarounnahrning savdo bandargohi bo'lmish So'g'dni Xitoy va boshqa sharqiy o'lkalar bilan bog'lagan. Samarqanddan to'g'ridan to'g'ri Zominga boradigan yo'l Jizzaxga kirmasdan Baxmal orqali Sangzor vodiysi bo'ylab yuqoriga tog' tomonga chiqib ketib, tog'ni tepasiga borib, keyin Zominga tushish mumkin bo'lgan joy bu. Bu yerda aslida Boburnomada ham bu yo'l haqida ma'lumot bor. Bobur o'sha Farg'onadan Samarqandga tezkorlik bilan yetib borish kerak bo'lgan paytda Jizzaxga kirmasdan vodiydan chiqqandan keyin Zominga kelib turib, Samarqandga to'g'ri yo'l olish kerak bo'ladi, o'sha tog'ni ustidan o'tib ketadi. Bu yo'l qadimdan mavjud bo'lgan. Bu yo'l yoqasida ko'plab arxeologik yodgorliklar bor. Yozma manbalarda bu yo'llar haqida ma'lumotlar bor. O'sha arablar O'rta Osiyoni bostirib egallagandan keyin bu yerga arab sayyohlari kela boshlaydi. Birinchilar qatorida masalan Taboriy degan sayyoh bor. Taboriy o'zining asarida O'rta Osiyo shaharlarini tavsif qiladida, yo'llarni tavsif qiladi. Qaysi yo'llardan qaysi o'lkalarga borish mumkin bo'lganligini, u o'lkalarda qanday boyliklar, qanday odamlar, qanday madaniyatlar, qanday shaharlar mavjud bo'lganligini tavsif qiladi. Bugungi kunda Toshbuloq atrofida, ya'ni 5 kilometr masofada bu yerda deyarli daraxtlarni yoki archazorlarni uchratmaysiz. Buni o'sha o'z davrida bu yerda yashayotgan aholi, ya'ni 12-13 asrda yashayotgan aholi daraxtlarni, o'sha archalarni o'z ehtiyoji uchun kesib ishlatgan. Bu yerda o'sha kerakli bir daraxtlar, archalar qolmagandan keyin ular bu yerlarni tashlab o'rmonni ichki qismiga qarab ketaverishgan. Buni olimlar alohida bir sivilizatsiya, ya'ni tog' sivilizatsiyasi deb ataydilar. Ming yil oldin aralangan archalar bugungi kungacha o'zini tiklay olgani yo'q. Tabiati shunaqa nozik bu hududning.
balansı buzulgan, ekologik balansı buzulgandan keyin seller paydo bo'lgan. Seller, yağmur, oddiy yağmur ham selga aylanib ketavergan. O'zi u yerda tuproq qatlami juda yupqa bo'lsa, yub ketgandan keyin toshlar hammasi qoyalar ochilib qolgandan keyin odamlar u yerda hech narsa qila olmaydi. Na qo'y boqaladi, na o'tin to'playaladi. O'shaning uchun u yerni tashlab boshqasiga ko'chadi. Demakki, bu yerda bitta shu shaharcha emas. Fakat birbirine bağlı halde bir neçe zina zancir bulup şaharçalar mevcut buluş gereken kulasaya kelas, mantıkan. Şu kulasaya kep durup, kani bunu izlep görelikçe edip biz suni yoldaşlardan alıngan rasımlardan, kosmik rasımlardan katta maydanda organik çıkkanımızda böyle 4'te 5'te yanına başka şaharça taptık. Arxeologik jihatdan tasdig'ini topgan, ammo ochilishini kutib turgan qadimgi zamonning qo'xna shaharlari bag'rida hali qanchadan qancha muhim tarixiy dafinalar bor. Ularni o'rganish orqali qadimgi Ustrushona tarixida ma'lum bo'lmagan qirralarni ochilishiga shubha yo'q. Toshbuloqdan biroz pastroq hududda Sherbuloqdan shifobaxsh ob-hayot qishin yozin mavjlanib oqib turadi. Zominlik ayollar bu joyda savdo qilishadi. Tabiiy giyohlar deysizmi, sut mahsulotlari xullas tog' sharoitida yetishtiriladigan ne'matlar borki, barini topasiz. Ayniqsa mana bu qorin moyi yog'i deb ham ataladi, e'tiborimizni tortdi. Bu taom asrlar osha bizgacha yetib kelgan zamonning eng mashhur mahalliy mahsuloti. Qadimiy tarixga ega bu taomning tayyorlanish an'analari hozirgacha saqlanib qolingan va mahalliy aholi tomonidan ko'z qorachig'iday asralayapti. Qo'yda qorniga solingan saryog' bo'ladi bu. Buning ichida 4 kilo qo'y go'shti o'rnini bosadigan ichidagi saryog' 4 kilo qo'y go'shti o'rnini bosadi. Bu eng immunitetingizni ko'taradigan sariyog bo'ladi. Yaxshi. Ayni qishda yiladigan eng zo'r taom sariyogda bu. Qadimdan bu zamonda yiyilib keladi. Ota-bobomiz ajdodlarga amal qilib, bu g'orda saqlanib kelinadigan sariyog bo'ladi o'zi aslida. Zomon ming yillar davomida asl holini saqlab qolgan tabiat mo'jizalaridan biri. Sanoat inqilobi ham, texnologik o'zgarishlar ham uning husn tarovatiga ta'sir o'tkazmagan. Bu hududning o'ziga xos etnografiyasi, qadim tarixi, asrlar davomida saqlanib qolingan qadriyatlari uning go'zal chehrasidagi holga o'xshaydi. Ana shu holning nafosatidan bahra olish hammamizga nasib qilsin.